Jonivor, ha, jonivor, ha. Bos. Bos, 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 bos. Jetour X90 mashinasi 46 ming пробег bosib o'tgan. O'zini amortizatorlari, ходовой lari ozgina слабый bo'lib qolgan hisobiga bizning oldimizga olib keldilar. Рычаг, orqa qilich блоklarini Merskini qo'ydik. Hozir ekranda chiqarib ko'rsatib beramiz. И to'rtta усиленный amortizator o'rnatilgan amortizatorlardan qilib berdik. Endi olib chiqib, bu mashinani bitta olib chiqib test qilamiz. Jetour bor do'stingiz bo'lsa, videoni срочно tashlab qo'ying. Mehnatlarimiz evaziga bitta dona laykni bosib ketsangiz, aka, hozir sizga tezroq ko'rsatib beramiz. Sizda mana shunaqa holatlar bo'layotgan bo'lsa, amortizator servisiga olib kelsangiz, hamma muammolarni hal.